Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tavobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda bemorning ziyoratlari, mahov kasalligini va yuqumli kasalliklar borasida Rasululloh alayhissalomning ko'rsatmalari haqida so'z yuritgan edik. Bugungi darsimiz harom qilingan dori vositalari. Ya'ni harom qilingan vositalarni qo'llash mavzusi. Toriq ibn Suvayddan keltirilgan hadisni va boshqa kishilardan kelgan, demak, harom davolanishda harom bo'lgan xamir va shunga o'xshash moddalar haqida kelgan hadisni sharhlagan edik, dedi muallif. Oldinroq sharhlab o'tdik. E'tibor beringizlar, xamir va hamra degan so'zlar bu yerda odatda sharob, spirtli, alkogolli ichimliklar, suyuqliklar nazarda tutiladi dedi va uning analoglari, barcha unga o'xshash moddalar, mahsulotlar o'zida alkogol yoki insonni mast qiluvchi narsa saqlovchi suyuqliklar bo'lsin va boshqa narsalar, ayol kishi bo'lsin yoki erkak kishi bo'lsin, uning iste'mol qilinishi xamr yoki xamra deyilgan edi, harom etilganligi aytilgan edi, deydi muallif. Barcha so'zlarning ichida haq so'zni so'zlovchi bunday Rasululloh alayhissalom nazarda tutilmoqda. Sallallohu alayhi vasallam bir kuni aytganlaridek, sharob dori vositasi hisoblanmaydi. Biroq u bir kasallikdir. Uning tarkibida inson tanasiga zararli narsalar bordir. Va u insonning sezgisiga ta'sir qiladi, dedi. Aniqrog'i, o'sha sezgini yo'qotishga mahrum qiladi. Insonning aqliy holatini kesadi. Aqlni kesuvchi narsa bo'lgani uchun, ham sezgirlikni, demak, ketkizuvchi bo'lgani uchun bu inson tanasiga zararlidir, dedi. Agar inson o'zining aqliy holatini, teran fikrlashini yo'qotadigan bo'lsa, u o'zining iymonidan ham ajraladi, dedi. Agar u iymonidan ajralaydigan bo'lsa, u jahannam oloviga intilgan bo'ladi. Alloh bu narsadan barchamizni asrasin. Buqrot aytadi, xamirning boshqa katta zarari bor. Chunki u boshga ko'tariladi va tanadagi ko'tariladigan temperamentlarni ham o'zi bilan tepaga olib chiqadi. Shu yo'l bilan xamir zehinga zarar yetkazadi. Bu yerda tarjimada After Tsarskoy knigi deyilgan, xuddi podshohlarning kitobi, bu yerda al-komil asari bo'lish kerak. Unda shunday deyilgan, sharob miya va asabga zarar yetkazadi. Boshqalar aytishadiki, u insonni xotirasini pasayishiga, esdan chiquvchan, ya'ni doim xotir parishon bo'lishiga va oxir oqibat to'satdan o'lim kelishiga sababchi bo'ladi. Hattoki hamma narsani, atrofdagi narsani pushti rangda ko'rishga sababchi bo'ladi. Shuningdek, u mana shu xamir odatda yuz mushaklarini tebranishi, titrashiga, tremor deyiladi, shunday titrashiga, butun mushaklarning titrab, hattoki apopleksik jarohat olishiga va boshqa shunga o'xshash holatlarga olib keladi, deydi. Oyisha radhiyallohu anho aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, har qanday narsa insonni mast qilar ekan, u haromdir va har qanday insonning mast bo'lishiga va shu bilan nima yaxshi, nima yomonligini ajrata olmasligiga sabab bo'ladigan narsalar haromdir. Hattoki oz miqdorida ham.
Ushbu hadis İmam Tirmiziy va İmam Abu Davudlardan keltirilgan. Mana ko'rmoqdamizki, har qanday insonning aqlini kesadigan, uning nima yaxshi, nima yomonligini farqlay olmaydigan darajaga borishiga sabab bo'ladigan narsalar oz miqdorda bo'lsa-da, islom nuqtai nazardan harom sanalgan va iste'mol qilish man etilgan. Ma'lumki, yaxshi ma'lumki, oldinlari mana shu maylarni, sharoblarni ba'zi bir kasalliklarga shifo tarzida yoki davolash vositasi tarzida qo'llangan. Bo'lishi mumkinki, Alloh taolo ushbu xamirdan foydali xususiyatlarini olib qo'ygan. Qachonki u shunga ega edi oldin va uni haromga aylantirgan. Va buni keyinchalik bizning payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga xabar bergan. Alloh taolo buni shunday qilgan va buni Rasululloh alayhissalom oxir-oqibat bu may sharoblar aslida bir dard shifo vositasi emas deyishiga sabab bo'lgan dedi. Ya'ni bu yerda Imom Suyuti rahmatulloh aytmoqdalarki, balki bularning fikr mulohazalari Alloh taolo keyinchalik bu sharobdan foydali xususiyatlarni olib qo'ygan va bizning ummatga uni harom qilgan degan ma'noda. Vallohu alam. Ammo uni balki avvalidan, balki shu haromligi oldingi ummatlarda ham bor bo'lganligini agar hozir eslasak, bu nafaqat bizga, balki oldingi kitob ahlilariga ham harom qilingan bo'lsa kerak. Vallohu alam. Shayx Muhiddin An-Navaviy aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, har kimki o'zining oilasiga ajvad xurmolari bilan iftorlik qilsa, ular o'sha kunda ularga yetish mumkin bo'lgan har qanday zahar va sehrdan qutulgan bo'ladi. Hech qanday zahar va sehr ularga ta'sir qilmaydi, dedi. Va qo'shimcha qiladilarki, buning mohiyatida juda muhim xabar bor va shariat buni tasdiqlaydi. Va men ham shuni aytishim mumkinki, Shayx Muhiddin to'g'ri so'zlaganlar, Alloh ulardan rozi bo'lsin, dedi muallif. Bu faktlar, ya'ni bu narsalar biror bir oldin tabiblarga ma'lum bo'lmagandir. Balki bundan oldingi biror kishiga ham, payg'ambarlarga ham bu narsa ma'lum bo'lmagandir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan boshqa hech kim bunga, bu narsalarga e'tibor bermagandir. Shunday bo'lishiga qaramasdan, ba'zi tabiblar, keyinchalik paydo bo'lgan tabiblar ta'kidlashdiki, ushbu xurmo ajvat xurmosi, demak, turli xil sovuq zaharlarga qarshi dori vositadir. Aynan shu sababdan Alloh taolo unga mana shu unga deyilganda xamir maylardan foydali xususiyatlarini olib qo'ygandir. Bu bir dalil, faktki bu narsa haqida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ma'lum qilindi va u zot ushbu mayni, sharobni harom qildilar. Yana yuqorida aytganimizdek izoh bersak, muallif shu fikrdalarki, Rasululloh alayhisalomga mana shuni bildirmoqdalarki, bu xurmoda bir kuchli, foydali xususiyat, zaharlarni ketkizish xususiyati bor ekan, shuni paydo qilgan ekan. Boshqa bir narsada, ya'ni mayda, sharobda esa foydali xususiyatlar olib qo'yildi. Ya'niki Alloh taolo buni aynan bizning biz Rasululloh alayhisalomga va uning ummatiga shunday bir o'zgartirish qildi. Foydali bo'lgan bo'lsa oldin xamir, o'sha mayni olsak, sharobni undan foydali xususiyatni olib qo'ydi va oldin hali unchalik ma'lum bo'lmagan, bunchalik maqtalmagan, foydali xususiyati ma'lum bo'lmagan bir xurmoga esa foydali o'shaning miqdorida yoki undan ko'p foydali xususiyatlarni
inoyat qildi. Kiritib qo'ydi shu xususiyatlarni demoqdilar. Boshqa bir lafzda Abu Tolibdan keltirilgan bir lafzda Abu Savarning Ahmadga qaratilgan so'zlarida shunday deyiladiki, so'raladi. Siz o'zingizni bemorlaringizni sharob bilan davolaysizmi? Va o'zot javob berdilarki, bu qanchalar jirkanch savol, ya'ni bu noo'rin savol butunlay degan javobni beradilar. Ya'ni bu bo'lishi mumkin emas. Men hech ham sharob bilan davolamayman degandek. Ushbu voqeaga Imom Marvaziy aytadilar. Qachonki Abu Savar o'zlarining so'zlarini Ahmadga qaratganda o'za javob berdilarki, agar butun dunyo tabiblari ushbu sharobni buyursalar va buyurish to'g'ri bo'ladi degan fikrda yig'ilsa, jamlanishsa ham, bir bemorga buyurishsa ham, men baribir buni inkor etaman dedilar. Qarangki, o'sha vaqtdagi ulamolar shu darajada taqvo qilishganki, butun dunyo tabiblari buyursa ham, men buni inkor etaman deyishgan. Ya'ni Rasululloh alayhisalomning ushbu harom bo'lgan sharobda shifo yo'q, balki dard bor degan so'zlariga qattiq, demak, rioya qilishgan. Muallif davom etadilarki, shunday yana shuningdek davolashda tarkibida ilon va uning qismlari bo'lgan sharob qiyomini berish insonlarga mumkin emasdir. Ya'ni tarkibida ilon bo'lgan sharob aralashgan bir qiyomni bemorlarni davolashda qo'llash ruxsat berilmaydi. O'zlarining Al-Marvaziy kitoblarida aytadilarki, yozadilarki, agar ushbu ilon tarkibida sharob bo'lmasa, aniqrog'i faqat ilonning o'zi bo'lsa, ichida sharobi bo'lmasa ham baribir uni qabul qilish nojoiz deb bilaman. Bu zot buni tarkibida sharob bo'lgani uchun emas, mana shu ilonni o'zi mavjud bo'lganda ham uni qabul qilishni joiz deb bilmayman demoqdilar. Imom Marvaziy shunda yozadilar. Shuningdek u zot aytadilarki, agar bir eshakning sutiga aralashtirilsa, juda ham kerakli, zarur holatda ham uni ichish to'g'ri emas deb bilaman. Uni ichish mumkin emas deyman dedilar. Demak, bu narsani eshakning sutiga qo'shilsa ham joiz emas. Xuddi shu narsalar boshqa holatlarga eshakning suti emas, balki peshobiga aralashtirilsa ham bunga ham bu narsa tegishlidir dedilar. Buning tasdig'i sifatida Abu Hurayradan kelgan hadisga qarashimiz mumkin. Unda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, har kimki Alloh halol qilgan, ruxsat bergan narsalar bilan davolansa, u shifo topadi. Va har kimki Alloh harom qilgan, man etgan narsalar bilan davolansa, u tuzalmaydi dedilar. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eshak go'shtini va uning sutini harom deb Haybar kunida xabar berdilar, e'lon qildilar dedi. Tuyaning peshobiga kelsak, uni iste'mol qilish ruxsat berilgan juda zarurat holatlarda. Bu haqida Solihdan kelgan, Ibn Hanbaldan kelgan hadisda ma'lumot beriladi. Abdulloh al-Asrom va Ibrohim ibn al-Harasdan keltirilgan hadislarda aytilgan. Bu masalaga kelsak, uni iste'mol qilish, ichish joizmi yoki zarurat bo'lmaganda ham ichish joizmi deyilsa, umumiy so'z shunga, umumiy fikr shunga boradiki, bu joiz deyilgan yuqoridagi hadisga ko'ra.
biz bunu Anas'tan keltirilgan hadisga ko'ra aytib o'tdik dedi muallif. Agar izoh beradigan bo'lsak, bu yerda uni shunchaki ichish yoki juda zarurat bo'lmaganda ham ichish mumkinmi deganda joiz deb keltirilmoqda. Ushbu masalada ichish joiz deyilmoqda. Endi sharhda kelsak, ulamolar aytishganki, buni o'sha zarurat holatda jigar kasalliklarida, mana hozirda istisqo paydo bo'ladigan sirroz, jigar sirrozida bemorlarga o'sha ma'lum bir tuyaning sutini uning peshobi bilan ichish tavsiya etiladi. Rasululloh alayhisalomning bu tavsiyalari bor. Endi zarurat bo'lmaganda shunday olib tuyaning sutini ichaverish joiz emas deyishgan ko'pchilik ulamolar. Shu joyda izoh uchun aytib o'tmoqdamiz. Narkotik moddalarni iste'mol qilish man etilgandir. Bunday mahsulotlarni biri addariy deb nomlanadi va u arpa urug'iga o'xshab ketadi, ko'rinishidan qora rangda. Uning boshqa turi belina oqimtir. Banj deb nomlanadi, albanj deyilgan va u kuchli intoksikatsiya, ya'ni toksinlarga zaharlanish keltiradi. Zaharlanishga olib keladi. Demak, mana shu o'sha vaqtda mashhur bo'lgan narkotik, ya'ni insonni aqlini kesib juda kayf beradigan bir mahsulot hozirda ham qonuniy jihatdan ham man etilgan mahsulot, shar'iy jihatdan ham uni iste'mol qilish man etilgan deydi. Endi bu yerda izoh uchun balki aytish kerakdir. Qadim zamonlarda ba'zi mana Ibn Sino va undan oldingi keyingi shu davrda jarrohlik amaliyotlari o'tilganda ba'zi mana shunday narkotik ta'sirga ega bo'lgan o'simliklardan foydalanishgan bo'lsa, buni ulamolar keyinchaligi ham o'sha zarurat yuzasidan insonni shu holatga, narkoz holatiga o'tkazish uchun kerak bo'ladi, joriy qilish, ya'ni joiz deganlar ko'pchilik. Lekin shunchaki kayf safo uchun iste'mol qilish haromdir. Biz yuqorida allaqachon eslatib o'tgan edik, deydi muallif, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam baqani, demak, uni taomga iste'mol qilish maqsadida o'ldirishni qaytarganlar. Ushbu qaytariq ularning o'ldirishdan bo'lgan qaytariq shu bilan bog'liqki, ular o'sha baqalar xuddi zahar timsolidadir, ya'ni ularni zahar deb hisoblanishi to'g'ri, dedi muallif. Bu qaytariq kam ma'lumdir, ko'pchilikka ma'lum emasdir va ko'pchilik insonlarning aqliga yetmagandir, ya'ni ularga yetkazilmagandir bu. Biroq buning sababi shundaki, ushbu baqalar, qurbaqalar o'zida ko'p zararli narsalarni saqlaydi. Ya'ni ularning man etilishi ularning tarkibida zararli narsalar bo'lishidadir. Agar ushbu baqaning go'shtini kimdir yesa, uning tishlari to'kiladi. Bu hattoki uy hayvonlarining tishlariga ham tegishli. Ya'ni biror bir uy hayvoni ham yeb qo'ysa, uning tishlari to'kilishi amaliyotda kuzatilgandir. Endi kimdir aytishi mumkin, baqani mana yeganlar bor, tishi to'kilmagan deyishi mumkin. Izoh uchun, fikr, mulohaza uchun aytmoqdaman. Balki bu yerda ma'lum bir baqaning turlari haqida gap ketmoqdadir. Lekin bir narsani bilish kerakki, birdaniga o'shaning ta'siri ko'rinmasa-da, keyinchalik zararli ta'sirlar uzoqroq muddatdan keyin bilinishi mumkin. Buni biz oldindan ayta olmaymiz. Davomida aytadilarki, agar baqa birozgina, hattoki biror o'tga tegib ketgan bo'lsa, bir o'tda o'tirgan, o't o'simliklarda o'tirgan qurbaqaga
keyinchalik kimdir tegsa o'sha o'tga o'sha tananing qismi shishadi va rangi o'zgaradi. Ya'ni uning zahari hattoki o'tlarga tushib, biron kishining tanasiga tekkanda ham zaharlanish kuzatiladi deyilmoqda. Yana aytiladiki, aytishadiki, baqani yegan kishilar to tinkasi qurib o'lgunicha o'zidan urug' chiqaradi deyishadi. Ajib. Demek baqani yeyishning bir yana zararlaridan biri kuzatilgan ekanki, o'sha inson ko'p urug' chiqaradi, erkak kishi desek, urug'i ko'p chiqib, butun tanasi holsiz holatga kelib, oxiri vafot etar ekan. Mana shunaqa zararlari ham kuzatilgan ekan. Eng zaharli, eng xavfli baqaning turi bu sariq rangdagisi deyilgan. Agar tabiblar ushbu mahsulotni, ya'ni baqani dori vositasi sifatida qo'llashdan voz kechishgan ekan, bu narsani butun odamlarga mehribon bo'lgan olamlarga rahmat bo'lgan payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam qanday qilib buni bizga man etmagan bo'lishi mumkin deydi muallif. Ya'ni barchaga mehribon bo'lgan payg'ambarimiz ham shunday qilmagan bo'lishi mumkinmi? Albatta shunday qiladilar demoqchi. Ya'ni tabiblar hattoki uning zararini bilib uni iste'mol qilishdan qaytargan bo'lsalar, Rasululloh alayhisalom batariqa a'lo buni qaytarganlar va men bu bilan qasam ichaman deydilar muallif. Kitobda ota-onam bilan qasam ichaman deb keltirilgan ekan qavsning ichida. Balki o'sha vaqtlarda odat bo'lgandir, odatda e'tiqodiy nuqtai nazardan yakka Alloh bilan qasam ichiladi deyishadi ulamolar. Nima bo'lganda ham bular aynan mana shu fikrni tasdiqlash uchun hattoki qasam ichib aytmoqdalarki, bu narsa zararli va tabiblar bundan voz kechgan iste'mol qilishdan baqani, Rasululloh alayhisalom ham uni iste'mol qilishdan qaytarganlar. Mana shunday qilib harom narsalarning shifo bo'lmasligi haqida ma'lumotlar kelgan ekan. Darsimiz biroz cho'zilib ketdi, manzur tutgaysiz. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohdan deymiz. Inshaalloh bu haqda balki yana qo'shimcha dars qilarmiz bu mavzuda. Aynan o'tgan darsdagi manba, boshqa manbalardan kelgan boshqa mualliflarning, demak, Tibbi Nabaviy kitoblaridan olgan iqtiboslarni keltirishga harakat qilamiz. Ko'rishguncha g'oyibona, ko'rishguncha xayr deymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.